Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men sizlarga bugün salat to'qimdan qilib qilganimni ko'rsataman. Buning uchun kerak bo'ladi 4 ta to'qim, piyoz, petrushka, ukrop, spetsiyalar kerak bo'ladi. Hozirgi vaqtda eng arzon bu salatimiz bizning. Buning uchun zelenlarni biz aldan ko'katlarni yuvib, tozalab, temizlab, kesib qo'yamiz. Mana hozir salatimizning uchun tuxumni kesib qo'ydik. Tuxum olamiz. Zelenlar olamiz. Mana 4 ta tuxum, bunda petrushka 1 puchok, 1 puchok piyoz, yashil piyoz, 1 puchok ukrop va bunda spetsiyalar kerak bo'ladi. Qora qalampir, qizil qalampir, tuz, yanimi va qizil qalampir kerak bo'ladi. Bunda sovuz, yarim limonning sog'in sotib, 2 qoshiq rastitilni o'simlik mayin aldik. Mana hozir tuxumimizni salatnitsaga qo'yamiz. Ana qo'ygandan keyin bari zelenlarimizni qo'yib chiqamiz. Bu aytganimdagidek eng arzon hozir bu salatimiz. Bu ertalab nonushtaga bek çok güzel keladi. Mana hozir petrushkamizni, yashil piyozimizni qo'ydik, ukropimizni sepdik, spetsiyalarimizni qo'yamiz bunda bari. Qora qalampir, qizil qalampir, yanimi va oddiy tuz. Spetsiyalarni qo'ygandan keyin sos bilan zapravit etamiz da bizning salatimiz tayyor. Bu salatini yesangiz bo'ladi. Go'sht pishirganda, bu kotletlar yanında, go'sht yanında bek güzel ketadi. Ertalab mana nonushtaga yesangiz da bo'ladi. Tadi bek güzel, bek chiroyli bu salat. Aytganimdagidek menim YouTube kanalım bar. Barigizni da marhabat chaqirarim o'zimning kanalıma Vkusnoye blyudo narodovka. Keligiz, ko'rigiz roliklarni, yoqqan videolarga layik qo'yigiz. Barigizga da men hozir tilayman yoqimli ishtaha. Sog' salomat bo'lingiz. Bu og'ir kunlarda bizga barisi yengil bo'lsin, barisi bittiz o'tib ketsin. Barigizga da yoqimli ishtaha. Kanalıma abuna bo'lingiz.